Mümkün mü? Ya, koruma yapsın mı? Telefonda gel de şey yapma. İki ağız yapın var sizde. İşini yap. Kimse o işini taraklatı yapasın. Ha? Salamız giyerisi Ali Gold'a, reis bu. Ya. Neyse, bana tekşi cöyde gel de şöyle, hadi yürü ki. Yürüyün, yürüyün. Mahalleyiz neyimi ne kadar desem, su başıdan lakıyken de. Hayırdan geldim dediğiniz? Yazdan geldim. Mahallenizde karzorlar köpek yetken. Aynası 13 kanlıdan kaç ondan beri eşiğini açmayın. Eşiğini buzup, gazlarını uzup getebilirler. Ne ruhsat verdim. Ha, bugün bayram. Borsayız hamle uyudu bular. Bak mı? Boktu. Kim bizden hapı buluşmasın lan? Ha, bora vereyim, bora vereyim. Qarzga botib ketibsiz-ku gazdan. O'z vaqtida to'lab qo'ysangiz bo'lmaydimi gaz pulini? Voy, bola. O'zim kechagina keldim. Anchadan beri betob bo'lib, qizimnikida davolanayotgan edim. Ha, sizdan ham boshqa odamlar bordir uyda? Ha, o'g'lim imorat quryapti. Tun kuni o'sha yerda band. Kelinim ham o'sha yerda ustalarni oshovqatga qarab yuribdi, bola. Ha, dang'illatib imorat qurguncha gazı pulun tola koysa bolardı, boy ölçü oğluyuz. Hemşe bolam, öz vaxtı tola gemize. Fakat bu sefer... Hapı bu meyiz hala. Gazı uçup gitme. Vay. Vay bolam, bu ne ekmeğin? Akhir bugün bayram günü de ya. Her zaman bollarım keredi. Ya da kozange, avukat koyup koygeme hala pişkeni yok. Bilmedim hala. Mengen buyruğu verişken hala. Buyruğunu becersin kerek. Vay bolam, hala pişirirlerim hem pişmegen. Ha, gaz bo'lmasa mehmonni qanday kutamiz, bola? Xolajon, buni avvalroq o'ylash kerak edi. Men qarang, bizga gazni umuman ishlatganimiz yo'q. Qiziq ekansiz-ku. Mana qarzdorlar ro'yxatida turibsiz-ku. Bilmadim. Gazni o'chirib ketaman. Bo'lmasam pulini to'lang. Hozir ortiqcha pulim yo'q edi, bola. Hali zamon o'g'lim kelib qolish kerak. O'g'lingiz kelguncha kutishga vaqtimiz yo'q. Mana unga qo'l qo'yib oling. Bolam. Qo'l qo'ying, qo'l qo'ying. Bol. Oshxona qayerda? Yo'q, bu anga qarang, bolam. Oshxonaga chiqaylik, oshxonani ko'rsating. Voy. To'xta, bolam. Haligi, mana. Voy. Yozing. Voy. Yozishganmidi? Meni bayram bilan tabriklaysizmi deb xursand bo'lib kiruvdim. Yana yozishganmi? Yozsangiz-chi. Bayram oldi dasturlar. Ayollar bayramiga atab. Ayollar bayramiga atab shoiralar va san'at ahli bilan uchrashuvlar. Tog' yonbag'ida joylashgan sihatgohda. Ha. Rais aka, bunaqa tadbirlar bo'lmadi-ku hali. Ha, bayram endi boshlangan bo'lsa. Kimyoxon, indamasdan yozaversangiz-chi, tekshiruvga kelganlar odamlar bilan emas. Qog'oz bilan ishlashadi. Endi mahalladagi ayollardan so'rab surishtirib qolsa-chi deyman-da. Toqqa bordinglarmi, yo'qmi deb. Bilasiz-ku, hali karomatga bor-ku. O'shanga bayram sovg'asini bersangiz, o'zi indamasdan tasdiqlayveradi. Voy voy. Menga qarang, shunaqa fidoilarni ko'paytiravering. Xavotir olmang, unaqalar yetarlicha. Ha, aytgandek, mahallada sumalak qilamizmi? Qanaqa sumalak? Yozing, sumalak saylar. Hatto bunichi gazetaga yozsangiz ham bo'ladi. Hali muxbir bola bor-ku, Doniyor o'g'li. O'shanga aytsangiz bo'ldi. Ha, sumalak qilinayotgan jarayonni suratga olish kerak emasmi? Juda ham oshirib yuborasiz-da, Kimyoxon. Ya qog'ozda yozildimi bo'ldi-da. To'g'ri, to'g'ri aytasiz. Mana o'tgan kuni onamni shifoxonaga olib borgan edim. Voy, 5 daqiqa tekshirdimi, yo'qmi? Voy, 1 soat qog'oz to'ldirdi. Ana, men sizga nima degandim? Shuning uchun qoldirmasdan hammasini yozavering. Bola, bola, jon bola. Iltimos, shu bugun gazimni o'chirmagin. Axir bugun bayram bo'lsa, hozir bolalarim ketib qoladi. Osh ovqatim ham tayyormas. Pishiruvlar shunda turibdi, bola. Bola, didiyolaringizni menga emas, o'g'lingizga ayting. Vaqtida to'lab qo'ysin-ku. Hozir kelib qoladi. Voy, nima qilib? Mana, o'g'lim pulim bor edi. Hozircha shuni olatirgin, jon bola.
Ola, bu gaplaringiz menga emas. Mahalla raisiga borib aytasiz. Mahalla raisi o'chir dedi. O'chirdim. Bizda ham plan bor-da, ola. Yo'qda bola. Keyin kelishadi. O'zim sizga bugun va qo'l bola ochib beray deb mana bozor uchatib kelyapman oyijon. Ey bola. Gazimiz o'chirib ketishdi. Gaz o'chirib ketishdi? Ha. Nega? Qarzimiz bor ekan. Hammasini to'lagandim. Uch oydan oshib ketibdi bola. Bu hisoblagichi bo'lmaganda ekan. Shuni ishlatmasang ham to'lashimiz kerak ekan. Shunga o'chirib ketishdi. Tövbe, bayram günü diye ben. Nemesine yapasam bu. Hani şunlar geldi, boz kolum bıra, sonsuza bir şey etkendi. Hemmesini kap gitti. Vay, ana, ana Bora çöp. Hey Bora, umur günden bereket attı. Gezi yok bir gün, bana fazla kurum duruyordu Bora. Selamünaleyküm. Hake, keksi onu hongi ya, şuna kılarsan. Ne olur mu? Gezi uçurup gittiler. İyi vazifem, bacardın. Gezi yok iyi. Bana, onun da geç var. Benim yanımda terminalim yok. Nakd pulingiz bo'lmasa, bunu bayramdan keyin idoraga borib to'laysiz. Yo'q, 13 uchun qilib gazsiz o'tiramiz aka. Beradi-ku, buni avvalroq o'ylash kerak edi. Aka. Xo'p. Rais aka, ana muhr bola bor-u, o'sha qo'limda dalilim bo'lmasa, yolg'on ma'lumotlarni yoza olmayman deyapti. Hey. Yozmasa-chi, undan nari. Homilarimiz uni yotib qolgan ona xonimizga sovg'alar tashab ketgan edi. Shunga bayram bahonasida bir borib ko'rib kelsakmi, deyapman. Ko'ngillari ko'tarilardi. Ey, unda ko'ngil qotdimi? Hech ham minnatdor bo'lmaydi. Olib borgan sovg'angizdan ham kamchilik topadi. Undan ko'ra sovg'ani qadriga yetadiganlarga bergan ma'qul. Masalan, kimga? Masalan, meni xotinimga. Rais aka, balki mengadir? Siz sovg'ani keragidan ortig'ini olib bo'lgansiz. Voy, Rais aka, men nimani olibman? Ha, bu yerda o'zi oladigan narsaning o'zi yo'q-ku? Ana, mabodo tekshiruvchilar kelib qolsa, xuddi shu gapni aytasiz. Men 1-2 kun kela olmayman. Talmazam bo'lmaydi. Mahallaga chiqib kela. Ey, bola. O'sha raisdan yorug'lik chiqarmadi. Faqat siz xafa bo'ling. Hozir keliningiz ham kelib qoladi. Ey. O'zi shu ozgina bino vaqt uyda bo'lmaganimiz pand berdi-da, bola. Bay. Bay, o'ylamang, oyijon. Hozir hammasi joyiga tushib ketdi. Mayli, oyijon. Siz yaxshi o'tiring. Hozir kelaman. Ota-onasi o'tib ketgandan keyin uyini sotib boshqa yerga ko'chib ketishgan edi. Endi uyini qumsab qoptimi? Qo'ynimi?
Bizga tashlab ketgandan keyin nima qilsak qilaveramiz-da? Ha? Tog'da so'yib bir duo qilsak bo'ladi. Qayerda bo'lsa ham duo yetib boradi. Ha? Hoziroq boraversak bo'ladi. Kotiba yo'q? Ko'rmadim. Hey, to'g'ri. Odamlarga ham hayronsan-da. Gaplashyapmanmi, kut? Gazni o'chirib ketishibdi. Shuning uchun to'lovni o'z vaqtida to'lash kerak. Doim vaqtida to'lashimizni bilardingiz. Uyda yo'qligimizni ham bilardingiz. Mana endi onam bechora nima qilishni bilmay o'tiribdilar. Ayting, gazni yoqib berishsin. Akammidi, ukammidi yoqib beradi. Ha, pulni to'lab yoqtirib olavering. Plastik kartochka bersam, bayramdan keyin deb ketib vardi. Mana bayramdan keyin bo'lsa, bayramdan keyin-da. Hey, bo'lmasam-chi? Pastga kichkinagina o'choqni qo'yib, oshni damlab, mazza qilib yeb o'tirsa bo'lmaydi. Ha, meni ham chaqirishni unutmang. Men qarang. Menga o'sha bolani telefon raqamini bering. Men uni umuman tanimayman. Nima endi biz shunaqa o'tiraveramizmi? Bilmasam. Xadib o'zingizni o'ylamasdan bundoq bir mahallaga ham qayishib turing aka. Har holda mahalla raisisiz. Ha, qayishmaganda qo'sha-qo'sha imoratlar qurarmidingiz, Sherzodboy? Ha, bunday erishni ham bilmaysiz. Ha, shunaqa demaysizmi? Shuning uchun gazlar uzilibdi-da. Ha, balla. Ana endi o'zingizga keldingiz. Shungan odamni sadaqasi ketsang arziydi. Gazchi bilan tillaring bir ekanda, poraxo'rlar. Ey, menga qarzdorlar ro'yxatini ko'rsatdi. Bular hech qachon to'lamay kelmagan deb senlarning yonlaringni oldim. Yaxshilikki yomonlikmi? Deb o'rgildim sendagi qurumsoda. Alo. Va alaykum assalom. Hay kelin poşa. Ha, rahmat, rahmat bolam. Aslini ham tabriklayman. Siz ham eshitdingizmi, salomatman? Ha, shunaqa bo'ldi. Voy, atayin sizlarga atab, o'z qo'lim bilan somsa pishirayotgandim. Ha, ko'rmaysizmi endi? Voy, 10 ming so'mni mensimasdan olmay ketdi-ya. Qornimga emas, qadrimga yig'lagim keldi bolam. Hamma narsalarim o'ldir-jo'ldir bo'lib qoldi. Xo'p. Xo'p bolam, xo'p, xo'p. Hozir xolajon, dilingizni og'ritganim qimmatga tushdi. Uyga borsam, 2 yashar o'g'lim qo'shnimizni basseniga tushib ketibdi. Ahvoli rosa ham og'ir. Kechiring xola. Balki duo qilsangiz. Amin. Parvardigor, mana shu yosh go'dakkanani o'zing o'z panohingda asragin. Ota-onasining baxtiga sog'-omon qolsin. Amin. Allohu akbar. Voy. Bolada nima ayb bola? Men gazingizni yoqqani keldim bola. Gazni qo'yadir bola. Gazsiz chidarmiz. Bir kun ming kulchalik bo'lmaydi. Sen bolangni oldiga boraver. Xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi bolam. Meni kechiring xola. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom.
ki, gazingizni yoqib qo'ydim. Rostdanmi? Rahmat. Rahmat. Eshitaman. Alo. Assalomu alaykum. Ha, rais yo'qdilar. Ha? Yo'g'i? Hop, hop. Hop. Rostdanmi? Xayriyat-e. Kamol opa, ha men. Yaxshimisiz? Rais akaga qo'ng'iroq qilishayotgan ekan. Telefonlari o'chiq. Ha, oqtoshdalarding. Voy, yaqindagina shu yerda edilar. Aha. Haligi bilasizmi? Ertaga soat 12 da mahallada yig'ilish bor ekan. Raisni bo'shatish masalasi ko'rilar ekan. Shunga ertaga soat 12 ga kesilar. Bilmasam. Xo'p, xo'p. Mayli. Voy. Xolajon. Xola. Xolajon, duoyingiz ijobat bo'ldi. O'g'lim ko'zini ochibdi. Hayrat. Ana aytmadimmi bola? Duoda gap ko'p. Bekorga oltin olma duo oldi deb aytishmaydi-da. Voy, o'g'lim ham tushyapti. Qanish kerak ekan. Yur bola, yur. Rahmat, rahmat xola.